mustaqillik yillarida yurt tinchligi, vatan ravnaqi va xalq farovonligi uchun amalga oshirilgan olamshumul ishlarni hech narsa bilan tenglashtirib bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi 2016-yil 13-maydagi PF 4797 sonli farmonini bajarish yuzasidan va universitet faoliyatini samarali tashkil etishni ta'minlash, uni yuqori malakali ilmiy pedagogik kadrlar bilan mustahkamlash, o'quv jarayonini zamonaviy talablarga va xalqaro standartlarga muvofiq tashkil etishning zamonaviy o'quv va ilmiy moddiy texnik bazasini barpo etish maqsadida Vazirlar Mahkamasi qaror qabul qildi. Farmon o'z mohiyati bilan konseptual ahamiyatga ega. Unga ko'ra, universitet jamoasi zimmasiga o'zbek tilining xalqaro nufuzini oshirish, ona tili va adabiyoti sohasida olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlarini takomillashtirish va jahon andozalari darajasiga olib chiqish, o'zbek tili va adabiyotini yangi axborot va pedagogik texnologiyalar asosida o'qitishni tashkil etish, o'zbek tilini kompyuter tiliga aylantirish, boy va ko'hna adabiy merosimizni boshqa tillarga tarjima qilish kabi mas'uliyatli vazifalar yuklangan. Bugungi kunda universitetda 138 nafar professor o'qituvchilar faoliyat yuritmoqda. 3 ta ta'lim yo'nalishi mavjud. Filologiya va tillarni o'qitish, o'zbek tili, o'zbek tili va adabiyotini o'qitish, o'zbek ingliz tarjima nazariyasi va amaliyoti. Mazkur ta'lim yo'nalishlarida jami 1203 nafar talaba tahsil olmoqda. Universitetda talabalarning iste'dod va iqtidorlarini yuzaga chiqarish uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Zamonaviy arxitektura va milliylik tamoyili asosida rekonstruksiya qilingan 1600 o'rinli o'quv binosi, 450 o'rinli ikkita talabalar turar joyi, ikki qavatli axborot resurs markazi, malaka oshirish markazi jamoa zimmasiga butunlay yangi vazifalarni, tizimga yangicha yondashuvlarni yuklaydi. So'nggi rusumdagi zamonaviy texnik apparaturalar bilan jihozlangan va bezatilgan video anjumanlar zali, video selektor zali, 10 dan ortiq lingafon xonalari, kompyuter sinflari, multimedia xonalari, ovoz yozish studiyasining talabalar uchun xizmat qilishi belgilab qo'yilgan. Ular uchun universitetda alohida ijtimoiy hudud yaratilgan. O'zbekiston yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilotining faoliyat yuritishi uchun bosh binoda harakatlar strategiyasi xonasi, yoshlar press-klubi, yoshlar tashabbuslari markazi xonalari ajratib berilgan. Yoshlar uchun yosh tarjimonlar to'garagi, yosh olimlar jamiyati, speaking club, ingliz tilini o'rganuvchilar klubi, yosh ijodkorlar maktabi, ma'naviyat targ'ibotchilari jamiyati tayanch maskani, magistrlar uchun ilmiy munozaralar xonasi tashkil
mukofot bo'ldi desa mubolag'a bo'lmaydi. Davlatimiz shunday imkoniyatlar yaratib beryaptiki, bizning yurishimizga hojat yo'q. Agar men intilaman, harakat qilaman degan yoshlarga yugurish marralari ochib berilmoqda. Buning asosiy maqsadi o'zbek tilini birinchi navbatda jahonga yoyish bo'lsa, ikkinchi navbatda o'zbekligimdan faxrlanaman degan g'oya yotadi. Quyosh tong kaftiga nur qo'ygan onda, samimiy olqishlab kutganda shafaq, nigohim yorishib chamanistonda, ko'nglim go'zallikka bo'ladi ilhaq. Bir namli ko'ksida quchgan zamin bu, osmoncha ko'tarib qo'ydi qaddimni. O'zbek degan elim bordigi baxt-ku, shu baxtga to'ldirib qo'ydim qalbimni. Menga qanot berdi, qilayin parvoz, yuksaklarni quchar chamanistonim. Ko'klarni ko'rsatmang, bir menga e'zoz, osmondek sarafroz O'zbekistonim. Yoshlarga qaratilayotgan e'tibor, ma'naviyatga qaratilayotgan e'tibor uchun minnatdorchilik bildiraman. Biz esa o'z ijodimiz bilan o'zbek tilini butun dunyoga yoritishda o'z hissamizni qo'shamiz deb bemalol va'da bera olaman. Zero, bu dunyoning eng bir ustuni ma'naviyat bo'lsa, biz mana shu ma'naviyat universitetining talabalarimiz. Buning uchun yurtboshimizga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz.